Hamma-hammaga assalomu alaykum. Go codingga o'xush kelibsiz. Bugungi darsimizda biz birinchi React komponentamizni yaratamiz. Kanonda boshladik. Avvalambor React dasturimizni yaratib olishimiz kerak. Buning uchun bizga quyidagi kodni yozishimiz kerak. npx create react app react projects. Buni yozganimizdan keyin enterni bosamiz va biroz vaqt kutishimizga to'g'ri keladi, chunki bu ozmuncha vaqt talab qiladi. Bu React dasturimizni internet orqali yaratiladi. Mana to'liq yakunladik, ya'ni yuklab oldik React applicationimizni. Endi buni run qilishimiz kerak. Buning uchun nima qilardik? CD orqali proyektimizga kiramiz. React project project. Shunday, mana React project o'shanga kirdim. Endi kod deb yozaman va tochka qo'yib, VS Code ochaman xolos. Va quyidagi source folder ichida keling yana bitta folder yaratamiz. Bu folderimiz nomi components hisoblanadi. Components folder hisoblanadi. Bu components folderimiz nima uchun kerak? Components folderimiz bizda hamma komponentlar aynan shu folderning ichida ekanligini bilish uchun kerak. Ya'ni biz hamma komponentimizni aynan shu components folderda yaratamiz. Xo'p, davom etamiz. Bu joyda counter.jsx faylni yaratamiz. Xo'p, counter.jsx fayli nima degani? Ya'ni sizga hozir tushunarsiz bo'lib turgan .jsx fayli nima ekanligi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tay. Xo'p, jsx bu Reactning yangi texnologiyasi hisoblanadi. React .jsx faylni qo'llab-quvvatlagan holda Babel va Webpack orqali buni oddiy JavaScriptga parse qiladi. Ya'ni .jsx faylning ichida nima yozsangiz, bu oddiy JavaScript fayldek o'qiladi. Tushunarlimi? Xo'p, unda JSX nima uchun kerak deysiz mumkin, oddiy JavaScriptda ham yozsak bo'lmaydimi? Xo'p, .jsx fayli shuni anglatadiki, biz quyidagi fayl ichida JSX texnologiyasidan foydalanganimizni bildiradi xolos. Tushunarlimi? Shuning uchun qaysidir komponentni yaratadigan bo'lsak, .jsx qilib yaratishimiz kerak. Ya'ni bu komponentimiz quyidagiga o'xshagan JSX obyektini qaytarishi anglatiladi xolos. Davom etamiz. Biz keyingi qilishimiz kerak bo'lgan narsa simple react snippetsni yuklab olish hisoblanadi. Men bu joyda disabled turibdi. Sizlarda install chiqishi mumkin. Yo'q, kechirasizlar, install chiqadi. Menda disabled, ya'ni men o'rnatganman, o'shaning uchun disabled turibdi. Buni o'rnatib bo'lgandan keyin quyidagi pastga ozgina pastga o'tib, quyidagi holatlarni ko'rishingiz mumkin. Ya'ni simple react snippets bizaga kodimizni tez va samarali yozishga yordam beradi. Immersi orqali import react komponentni yaratish mumkin. Mana sizlarga oddiy misol ko'rsatishni boshlayman. Immersi qilib shuni tezroq yozishga yordam beradi. Tushunarlimi? Bundan yana foydalanish mumkin. Bu joyda CC qilingan, ya'ni class komponentani yaratish uchun biz ham xuddi shu ishni qilamiz. Mana CC bu joyda class komponentimiz yaratildi. Endi buni nomini quyidagi folderning faylning nomi bilan yozamiz. Counter yoki ixtiyoriy nom yozish mumkin. Bu ixtiyoriy hammani o'ziga. Endi state ni o'chirib tashlayman. State haqida keyingi darslarimizda ma'lumot olamiz. Oddiygina H1 yarataman bu joyda. H1 yarataman va H1 ning ichiga hello world so'zini yozaman. World. Hello world so'zini yozdim. Keling endi export default haqida ham qisqacha aytib o'tay. Export default quyidagicha va bunday qilinishi ham mumkin, ya'ni bu ko'rinishda ham export default qilinishi mumkin. Lekin bu ko'rinishda ham ishlaydi, lekin boyagi birinchi ko'rinishi bizga kodimizga tushunishimizga onsoro. Export default counter. Xo'p, bu joyda counter komponentimiz, ya'ni class komponentimizni, counter nomli class komponentimizni export qildik va buni chaqirib olish uchun app komponentimizga murojaat qilamiz. Keling, app komponentiga o'tishni osonroq yo'lni ko'rsataman. Biz bu joydan ham o'tishimiz mumkin, lekin bundan ko'ra tezroq qilishimiz uchun tepadagi go menusiga o'tamiz va go menusida quyidagi go to file uchun ko'rinyapti, go to fileni tezroq chaqirish uchun qisqa klavish yordamchilaridan foydalangan holatda yozamiz. Go to fileni bosadi va go to fileda quyidagi ma'lumotlar chiqadi. Xo'p, bu ma'lumotlar bizaning umumiy React dasturimizga taalluqli ma'lumotlar hisoblanadi. Bu joyda hamma fayllar bor. Men bu joydan app.js deb yozaman va app.js faylini chaqirib olaman. Bu joyda endi yozilgan hamma kodni o'chiraman va avtomatik ravishda counter.js ni import qilib olaman. Mana counter.js ni avtomatik tarzda import qilib oldik. Xo'p, endi React dasturimizni run qilaman. React dasturimizni run qilish oldingi videolarimizda ham tushuntirib o'tilgan npm start orqali run bo'ladi. Biroz vaqtdan keyin dasturimiz run bo'ladi va uni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana dasturimiz run bo'lib qoldi. Mana dasturimizda oddiygina hello world so'zini chiqardik. Bu bizning birinchi React komponentimiz hisoblanadi.
Bugungi darsimizda React komponentasi qanaqa yaratilishi va JSX haqida ozmi-ko'pmi bilimga ega bo'ldingiz degan umiddaman va keyingi videoda sizni kutib qolamiz. Ha, aytgancha kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying.